Dadilroq. Yana ham qattiqroq. Bo'ladi. Ey, bo'ldimi? Ey, yetadi. Barakallo polvon. Yasha, bir qarsak chopinglar. Xudoy beradi o'rnini. Yasha polvon. Barakallo. Toshlarni o'rtaga olib chiqib qo'yishingiz ham hisob emas. Halol kishini quvvatida ko'tarib olsa keyin hisob qilamiz azizlar. E'tibor bering. 140 kilo bu aytmoqqa oson. Lekin bu yigitchaga ancha og'irlik qiladi bu toshlar. Bir harakat qilsin. Ko'tarib olsa bir qarsak chalamiz. Ana polvon. Bos endi. Ketdi. Amir tomonga ko'tarildi, ikkinchi tomoni. Ko'tar. Polvon, charchading. Ya qarsak bo'lmayapti deysanmi? Azizlar, lekin bu sizlarni cho'layotgan qarsiklaringga mana 24 kilolik toshni bittasi ham ko'tarilmaydi-yu. Abadaduro, bir ovozli qarsak chaling. Halol bo'lgan bittada olamiz, qara. Bu. Ey barakallo. Yasha. Hisobmazlar ko'tarildimi? Amir dadilroq qarsak chalaman. Yashaydi.